Man yuzmatta, ming marta minnatdorman mana shu militsiya organlarini, huquqni muhofaza qiladigan organlarini. Umuman hozir bizlarni tayanchimiz bo'lmuş, tinchligimizni suyanchi bo'lmuş. Mana shu organlarni qilgan ishlari bilasizlarmi? Men haqiqatan qoyildim. Tinchlik uchun kurashish kerak. Nafaqat organlar kurashish kerak. Nafaqat militsiya, prokuror yoki boshqa shu xavfsizlik organlarini odamlari kurashish kerak. Jamiyat kurashish kerak. Odam agar o'z haqli bilan yashaydigan bo'lsa, agar uni bunaqa qabiq nimalarga, jarayonlarga kerak bo'lsa, ishlarga uni nima qilish, jalb qilish mumkin emas. Miyasi bo'lsa, agar aqli joyida bo'lsa, aqli raso bo'lsa, O'zbekiston yurt uchun ozgina bo'lsa ham o'zini burchini aniqlaydigan bo'lsa, agar tamom. Boshqa bizlarni to'xtatadigan bir kuch topilmaydi o'zi.